xalqimiz orasida juda ko'pchilikka ayon. Bemor chog'larimda atrofimizda xalqimiz ichidagi yashab turgan insonlar bo'ldi o'zingiz uchun ham yashang deb aytgan ekan ota-onamga. Ota-onam esa tuzalishimdan umidvor bo'lgan holatda Yaratgandan so'rab kurashgan ekan. Onam gohi aytib qoladi: seni o'ladi deganlar endi oramizda yo'q deb. İnsonligimiz esa mana shundan ma'lum. Shundan ta'sirlanib bir to'rtlik yozdim. O'zingiz uchun ham yashang dedilar. Bemor chog'larimda ota-onamga tuzalganim aytib ko'rinay desam, ko'zim tushmayapti o'sha odamga. Balki ketganmikan o'zga olamga.